Yashash uchun harakat. Qaranglar onani. Va olib ketdi bo'ri. Borsangiz bo'lmasa. Bo'rimi bu, tulkimi? Qanaqasi tushsangiz. I bo'ri ekan u. Bo'ri. Onani qarang. Bechora hozir tug'ib tishlatdi. Tevada. Oyna, bo'ri ekan u. Tevada bir tushsalar bunaqa. Che! Bechora. Ha, nas. Yangi tuqqan, hozir tug'di bechora. Hozir tug'di bechora. Hozir tug'ildi bechora. Ona o'z bolalari uchun jonidan kechyapti. Ana qaradi menga. Kishk! Kish! Bechora, ha, qochdi, qochdi, bo'ldi. Bo'ldi, qochdi. Qochdi, mashalloh. Bo'ldi, qochdi, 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 bo'ldi. Toshingiz aytgan. Qochdi. Bechora bolalarni saqladi. Qarqa. Mana u turibdi, qarab turibdi, keladimi, kelmaydimi deb. Tushib ketdi pastga. Bo'ri kabi ketdi nas. Solqon. Mansur aka, u Mash akamizga респект. Mash akamiz ikkita qo'yni hayotini saqlab qoldi. Like bosib qo'yinglar. Bechora ona ikkita bolasini saqladi bu. Oynasi u yoqqa ona jalbga tushib ketdi bo'ri. Hozir tug'ildi.